har bir mamlakatning yer kurrasida o'z o'rni bor. O'zbekiston xaritasida shimol tomondan qadim Orol yoqalari, janubda esa Xorazm, Buxoro viloyatlari, g'arbiy tomonda Ustyurtning kengliklari, sharqda esa Qozog'iston tuprog'i bilan chegaralanib turgan Qoraqalpog'istonda Amudaryo tumanining ham o'z o'rni bor. Amudaryo tumani geografik joylashuvi, ijtimoiy, siyosiy hamda tarixiy vujudga kelgan turmush tarzi jihatdan boshqa tumanlardan farq qiladi. Hudud aholisi to'g'ri gap, bir so'zli, qat'iyatli, mehnatsevar, mas'uliyatli va haqiqatparvar insonlar sifatida hamisha e'zozlanib kelingan. Inson dunyoga kelar ekan, u eng avvalo tug'ilgan makonini, o'z uyini va undan keyin butun dunyoni anglay boshlaydi. Unga mehr qo'yadi va ona vatan deya uni ardoqlaydi. Shu tuproqning suvini ichib, non tuzini yeb, uni kelgusi avlodga eng aziz meros qilib qoldirish odam bolasi uchun ham qarz, ham farz ekanligini ulug' ajdodlarimiz o'z hikmatlarida qayta-qayta ta'kidlaganlar va o'zlari ham shunga amal qilganlar. Amudaryo tumani xalqi o'z zaminlariga bo'lgan muhabbatlarini ana shunday ajdodlarga munosib holda isbotlashni xush ko'rishadi. Kattalarga hurmat, kichiklarga izzat qabilida ish tutishni o'zlariga shior deb bilishadi. Bugun biz Amudaryo elidan chiqqan va mana shu el uchun kamarbasta hayot kechirgan yurtning bolasi, elning farzandi to'g'risida fikr yuritamiz. Gap Rajabboy Yo'ldoshev haqidagi xotiralar haqida borar ekan. Men Qoraqalpog'iston Respublikasida xizmat ko'rsatgan quruvchi, iqtisod fanlari nomzodi, qator ordenlar sohibi, juda tashkilotchi rahbar sifatida eng avvalo ko'z oldimga keladi. Va o'ylaymanki, umuman hayotda shunday insonlar bo'ladiki, u rahbarmi yoki boshqa bir sohada yaxshi mutaxassis bo'lib xalq xizmatida bo'ldimi, bu olamdan o'tib ketsa, undan iz qoladi, insonlar xotirlaydi. Lekin Rajabboy Yo'ldosh uchun bu so'zlar juda kamlik qiladi. Chunki u o'zining butun umr davomida, mehnat faoliyati davomida undan qolgan izlar bugun bog'lar sifatida, paxta dalalari sifatida, daryoning suvlari butun xalqning tomorqasiga yetib borib turgan yo'llar sifatida, har bir xonadonning yorug' bo'lib turganligi sifatida, mana shu ijtimoiy iqtisodiy sohada inson uchun qanday imkoniyatlar yaratilishi kerak bo'lsa, mana shu sohalardagi erishilgan yutuqlar sifatida u oramizda yurganday. Yillar bizni doim shoshiradi. Bundan 10 yil ilgari bo'lgan bir voqeani aytib bermoqchiman. Qoraqalpog'istonda 3 ta hokim va men biz Qamchiq dovoni orqali Andijon viloyatiga borishimiz kerak bo'lib qoldi. Bir sabablar bilan. Noyabr oyi oxiri qor yoqqan, endi Qamchiq dovonidan o'tish juda ham og'ir bo'lgan. Biz yo'lda Chetsu degan qishloq bor edi, o'sha to'xtaganmiz. Shu to'xtaganimizda Rajabboy aka shunday turdida menimcha bu yildada suv mo'l bo'ladi dedi. Bizda hozir bitta ham qor yog'magan dedi. Uni gapiga Ne'mat Xudoyberganov qo'shildi va Farhod Ermonovlar qo'shilishdi. El farzandi degani haqiqatan el farzandi. Rajabboy Yo'ldoshev juda ajoyib inson. Yetuk mutaxassis. Haqiqiy oila boshchisi. Haqiqiy ellik rahbari bo'lib shakllandi. Tabiiyki, Rajabboy Yo'ldoshevichning bunday shakllanib, bunday voyaga yetishida
ataları bana rahmetli Yoldaş Orazbayev'in listesi de kette. Odam tug'ilar ekan kimgadir yoki nimagadir talpinib yashaydi. O'z oldiga maqsadlar qo'yadi. Va shu bilan umri davomida mashg'ul bo'ladi. Xo'sh, bu insonni raso yashadi deganimi? Yoki buni boshqa tafsifi ham bormi? Mana shugina hayotning bizga bergan mazmuni emasmi? Mustaqillikning ilk yillarida respublikamizning deyarli barcha tumanlari agrotexnik holat ko'rsatkichlari bo'yicha juda pastga tushib ketgandi. Shu qatorda Amudaryo tumani ham shunday tanazzulning yoqasiga kelib qolgandi. 1998-yil so'ngiga kelib, Amudaryo tumaniga Rajabboy Yo'ldoshevning hokim etib saylanishi aynan kutilgan tayinlov bo'ldi. Rajabboy Yo'ldoshevning Amudaryo tumanidagi faoliyati juda og'ir boshlanish ko'rinib turgan holat edi. Chunki aytib o'tganimizdek, tumanning agrotexnik holati ko'p qatori juda ayanchli ahvolda edi. Bundan tashqari, tuman meliorasiya tizimi ham umuman talabga javob bermasdi. Barcha muammolar bilan to'liq ildizi bilan tanishish maqsadida Rajabboy Yo'ldoshev tumanning har bir qarichini o'zi ko'zdan kechirib chiqa boshladi. Tumanga tayinlangan yangi hokimning hamma joyini aylanayotganidan xabar topgan qilichboyliklar eski ko'priklarning birida hokimning oldiga peshvoz chiqishadi. Ular Rajabboy Yo'ldoshevdan suv muammosini hal qilib berishni talab qilishadi. Rajabboy Yo'ldoshev ham ularga hokimlik va'dasini beradi. Albatta, bu muammolar tizimli hal bo'lishini aytib, xalqni tinchlantiradi. O'zi oldindan muammoni zamirini bilgan hokim qilinajak ishlar ko'pligini bilib harakat boshlaydi. El oldida bergan va'dasini bajarishga kirishadi. Bironta rayon, misali Amudaryo rayonining texnika ta'minoti, hech bir rayonda bunaqa texnika ta'minoti yo'q. Hozirgi zamon talabiga mos qadam tashlab, mana rayonni ilg'or rayon darajasiga chiqardi. Fermer xo'jaliklari va qishloq xo'jaligi korxonalari balansiga lizing va kredit asosida mingdan ortiq turli rusumli texnikalar xarid qilinib, yerdan yuqori hosil olishga zamin yaratildi. Sosa sakin kel,
Şu Türkmenistan'ın gazını bekitkenden giyin, biz Nukus gazı trassasından gazını, turbanı şimdi alıp gelip dereye taşa bittik, derenin tübüden bittik de. Bu 2005 yıl derede su kopup olup bu turbanı üzüp gitti. Yine gazdan muhammamızı vaktince yine Türkmenistan'ı yaptırdık. Şu yılı layihe kıldırıp derenin tegeden, 10 metre tegeden alıp ölçüge layihe kılındı. Qoraqalpog'istonning qishi qanday ekanligini bu yerlarga aynan sovuq paytda kelganlar juda yaxshi bilishadi. Amudaryo tumanining ham qishli, qirovli kunlari ana shunday tilda ta'riflab bo'lmas darajadagi sovuqlardan edi. Ana shunday qishning qirovli kunlarida Amudaryo tumani zangori olovsiz qoldi. Shunday bo'lsa-da, Rajabboy Yo'ldoshev sovuqning izg'iriniga qaramasdan bugungi ishni ertaga qo'ymadi. Keng jamoatchilikni va mamlakat rahbarlarining e'tiborini shu muammoga qarata oldi. O'z ishining ustalari va Amudaryo xalqi bilan bir yoqadan bosh chiqargan holda bir necha kunning o'zidayoq tumanga zangori olovni daryoning tagidan olib kelish ishlari vaqtdan ilgari bajarildi. Hokimning ko'pchilikning duosi ijobat deb gapirishini hamma eslaydi. Ya'ni ko'pchilikning duosi-yu qo'llab-quvvatlashi bilan ana shunday katta ish amalga oshirildi. Rahbar deganga juda ko'p narsa bog'liq. Shu Rajabboy Yo'ldoshev mana rayonda to'g'risini aytsam, Qoraqalpog'iston Respublikasida mayak rayoniga aylantirdi. Juda ko'p ish qilindi. Eng muhimi Amudaryo rayonining suv masalasi, suv ta'minoti masalasini Rajabboy to'liq hal qildi. Daryolarga nasos stansiyalar qurildi. Ularning izini kanallarga ulab, ko'p ishlarni qildi. Mana bittasi mana o'tirganimiz shu Jamal nasos stansiyasi. 6 agregatdan iborat. Sekundiga har biri 2 metr kub suv chiqaradi. Umumiy quvvati 12 kubni tashkil qiladi. Rajabboy Yo'ldoshevning tashabbusi bilan Amudaryo qirg'og'idagi Shix Jamol, Chig'ir, Toshyob, Xolimbekyob kabi suv olish stansiyalarga 35 dona nasos agregatlari qurilib, 25 ming gektardan ortiq ekin maydonlarining suv ta'minoti yaxshilandi. K10, K3, 8, Axun, Xorazm kabi jami 2154 kilometr uzunlikdagi kollektorlarda ta'mirlash va tiklash ishlari bajarilib, 20 ming gektardan ortiq yerlarning meliorativ holati yaxshilandi. Tuman hokimligining apparat kengashlaridan birida tumanimiz haqida fikrlar aytilib qoldi. Ana shu paytda ustozimiz Rajabbek Yo'ldoshev Amudaryo tumanining tarixi, O'zbekiston Respublikasining tarixi, Xorazm vohasining tarixi bilan chambarchas bog'liqligini, bu yurt juda qadim yurt ekanligini, bu yurtning taqdiri o'zbek xalqining taqdirini aks ettiruvchi juda ko'p qadimiy masalalar to'g'risida gapirib qoldilar. Hamda shu apparat kengashida Amudaryo tumanining tarixini yoritish, mana shu tumanimizda bo'lgan Chiltiq qo'rg'oni aslida Avestoning vatani bo'lgan muqaddas kitobning, ana shu muqaddas kitob mana shu Chiltiq qo'rg'oni atrofida Amudaryo bo'ylarida dunyoga kelgan degan fikrlar aytildi hamda ustozimiz biz ana shunday muqaddas yurtda yashaymiz. Bu muqaddas yurtning tarixini, bugungi kunini, kelajagini yoshlarga yetkazish bizning vazifamiz. Biz tumanimiz tarixi haqida, buguni haqida kitob
nashr qilishga tayyorgarlik ko'rishimiz kerak degan masalani o'rtaga tashladilar. Bu ham albatta hamma tomonidan bir qiziqish bilan kutib olindi. Kitob tayyorlash jarayonida komissiya tarkibi tuzildi. Ushbu komissiyada men ham bo'lganman. Komissiya mana shu kitobning yoritilishi uchun kerakli bo'lgan barcha zarur materiallarni qisqa davrda hokim topshirig'i bilan to'pladilar. Hamda tumandagi har bir qishloqning tarixi, har bir insonning, mana shu mehnat qilgan insonlarning, fidoi insonlarning hayoti haqidagi materiallar yig'ildi. Kurrai zamin odamlarni nega ko'tarib turadi? Nima uchun? Chunki odamzod o'z mehnati bilan mana shu zaminni poklab turadi. Unga urug'lar sepib, nihollar yetishtiradi. O'z tirikligini g'amini yeydi-yu, lekin yerga hojat barorlik qilayotganidan xabar topmaydi. ...2008-yillardan boshlab Amudaryo tumani paxtachilik va g'allachilik borasida nafaqat Qoraqalpog'istonda, balki butun O'zbekiston tumanlari ichida peshqadamlar safiga o'tib ulgurgani barchaga ayon. Va bu muvaffaqiyatni Amudaryo fermerlari va tuman aholisi aynan Rajabboy Yo'ldoshevning sa'y-harakatlari bilan bo'lganligini e'tirof etishadi. Chunki hokim bo'lib kelgan kunidan boshlab u bu tumanning agrotexnik salohiyatini ko'tarish va tumanning meliorasiyaga bo'lgan ehtiyojini qondirishgina Amudaryo tumanini bo'hrondan olib chiqishi mumkin, der edi. Hozirgi kunda tumanning paxta punktlari, paxta tozalash sexlari, Amudaryo Teks shoba korxonalari va yana shunga o'xshash bir nechta korxonalarning faoliyati ana shu o'z vaqtida qilingan sa'y harakatlarning mevasi desak to'g'ri bo'ladi. Shunday paxta terish kunlari kechda keladi, 12-larda. Shundan keyin ya bir soatdan telefonda gaplashib qoldik kechasi bilan. Shu bir soatdan ichida uxlaydi, yana fermerlarga telefon qilasan deb o'yladi. Yana bir fermer chiqadi, yana bir soatdan chiqadi kechasi bilan. Shu bir soatdan telefonda gaplashib qoldik edi. ...2004-2009-yillardagi maktab ta'limini rivojlantirish umummilliy davlat dasturi yo'nalishida tumanda 57 ta maktab kapital rekonstruksiya, kapital ta'mirlash yoki yangidan qurilish ishlari bajarildi. Bitta Mang'it shahrining o'zida 3 ta maktab binolari yangidan qurildi. Bu esa Rajabboy Yo'ldoshevning ta'lim tizimiga juda e'tiborli inson bo'lganliklarini ko'rsatadi. Esimda 2012-yil dekabr oyida chet tillarini o'qitish bo'yicha 1875 sonli prezident farmoni e'lon bo'ldi. Yanvar oyida u kishi bir qancha ta'limdagi ilg'or bo'lgan o'qituvchilarni qabuliga chorladilar. Ana shu qabulda suhbatlashayotib shunday dedilarki, bu hech qachon esimdan chiqmaydi. Kelajakka investitsiya qo'ymoqchi bo'lgan odam farzandlarining, nevaralarining ta'lim tarbiyasiga e'tibor berish kerak. Kelajak ta'limdan boshlanadi. Kelajakning poydevori ta'lim degan edilar. Har qanday rahbarni, har qanday bir siyosatchini boshlig'ida o'sha odamni xalq ta'limiga bo'lgan munosabati bilan baholayman. Maktabga, kitobga, ta'limga bo'lgan munosabati bilan baholayman. Shu uchrashuvlardan keyin oxirida bir suhbatlar bo'lganda Rajabboy Yo'ldoshev shunday dedilar-da, uni haqiqatda o'rinbosarlari ham kuchli o'rinbosarlari, bo'lim boshliqlari, masalan, xalq ta'limida deylik, elektr sohasidan bo'ladimi yoki yo'l yoki qurilish bo'yicha o'rinbosarlar shu yig'ilishda aytganki, sizlarni hech birlaringda meni qarzim yo'q. Nima so'rasanglar, oldimga nima muammo qo'ygan bo'lsanglar, 200% qilib bajarganman. Hammalaringni oldilaringda yuzim yorug'. Men bitta sohadan qarzdorman. U ham bo'lsa xalq ta'limidan degan.
bir yıl bilmedi. Ketken yılı bir yıl dön bilindi. Sultanbay kegenden ki şu bir yıldan ki aynağına netti onu. Bir yıl kaçalı köp nettim. Şunda insan için getirdim. Yıl yedi uyumdan köp yıl adım şu bir yıl kaçalı olsun. Bala kaytış oğazan sonra yılamadım aynağına. Yılamasam oladı ki. Üçüncü balam kaçış oldu da bir yıldan ki. Köp adam yılamadı yutuydu. Berim şunda insan getirdim. Yıl yürüdüm de özüm ne olsun. Dedi ya bala kaytış oğazan olsun. Bir yana yılamayın dedi dedi. Kız Sultanbay'da görsem hoşuydu, boyu hoşuydu. Gödesi hoşuydu, kubrak hoşuydu. Recep Bey, helam köp işleşi mümkün edildi tabii. Lekin indi bana hayat da geldi. Şimdi konuşuna karamazsan, bu kişinin hizmeti güve yukarı bakalandı, düzenmesini güve atmaz. Ertaroq ketdi, erta ketdi. Bu afsus. Lekin davomchilari, mana oilasi, mana o'g'li hozir shu rayonda birinchi rahbar bo'lib ishlab yuribdi. Bo'lsin uchun kerak, hech qanday kam yo'q. Avvalgi boshlangan ishlar davom qilib keladi. Mana ishonchim komil, Sultonboy ham hech gap so'zsiz akasidan ziyat işlese işleydi, kem işlemiydi. Umur yolu ayak kızı yemez. Onu ne kar, ne çeng basa oladı. O kara çizikte ya nur dey mukaddes bulup el kumlu da mengu kaladı. Bu insan kalbimizde mengu yaşaydı. Recep Bey Yuldaşov'un insani hislatlardan yana biri o'ta kamtarligi bo'lgan. 1993-yillarda deputatlik saylovlarida qatnashib yurgan kezlari "Men shu el farzandiman" degan qo'l yozmasi kutilmaganda tuman gazetasida chop etiladi. Rajab Boy Yuldoshov anchagacha maqolani undan so'ramay chop etilgani uchun "Shu ish bekor bo'ldi-da" deb o'zini koyib yuradi. Keyinchalik esa aynan shu maqola Amudaryo tumani haqidagi kitobning chop etilishiga sabab bo'ladi. Recep Bey'e el süygen, felsefi müşahadası cüda keng, hakiki rahbar ediler. Hakiki mutakassede, hakiki elini sevdiğin insan. Şuradaki el yurtun menfaatini öyleydiğen bir insan idi. Recep Bey Yoldaşovich elperver insan idiler. O kişi terapçen idi, muammalarını işediğin adam idi. Ecaip insan idi. Hakiki el ferzendiydi. Biz şunda insanlar bilen ömür boyu fakirlerini yaşaymış. Recep Bey Yoldaşov 1953 yıl 19 iyunda Amudaryo tumanida xizmatchi oilasida tug'ildi. Toshkent Politexnika instituti va Toshkent Oliy partiya maktabini qurilish muhandisi va siyosatshunos mutaxassisliklari bo'yicha tugatdi. Mehnat faoliyatini 1967 yilda Amudaryo tumanidagi Qilichboy xo'jaligida boshladi. 1975 yildan 1979 yilgacha Qoraqalpoq gaz ishlab chiqarish birlashmasi Xo'jayli shahar gaz Mang'it uchastkasida master. Taxiyatosh gaz Mang'it uchastkasida master. Uchastka boshlig'i vazifalarida ishladi. 1979-1982 yillarda xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashi ijroiya qo'mitasi raisining o'rinbosari. 1984-1987 yillarda Amudaryo tumani ijroiya qo'mitasi raisining qurilish bo'yicha o'rinbosari, birinchi o'rinbosari lavozimlarida ishladi. Recep Bey Yoldaşov 1987-88 yillarda Nukus tumani ijroiya qo'mitasi 1988-92 yillarda Amudaryo tumani ijroiya qo'mitasi raisi lavozimlarida mehnat qildi. Recep Bey Yoldaşov 1992-1995 yillarda Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining raisi,
1998 yıllarda Qoraqalpog'iston Respublikası Jo'qorg'i Kengesi raisining o'rinbosari lavozimlarida faoliyat ko'rsatib, respublikani ijtimoiy iqtisodiy jihatdan rivojlantirishga o'zining munosib hissasini qo'sha oldi. 1998 yıldan Amudaryo tumani hokim lavozimiga tayinlandi va umrining so'ngiga qadar ushbu vazifani sidqidildan fidoilik bilan bajarib, respublika rahbariyatining tuman aholisining hurmat e'tiboriga sazovor bo'ldi. Otajon, onajonim, naqadar sizlarni sog'indim. Quloqlarim ostida so'zlaringiz hamon jaranglaydi. Bugun kim bo'lishingdan qat'iy nazar, ertaga shu xalqning ichiga qaytasan. Kun kelib, dunyoni tark etsang, seni tobutingni ko'taradigan ham shu el. Ularga xiyonat qilma. Shundagina mana shu elning mehrini topasan, ularning muhabbatiga sazovor bo'lasan. Hozir sen o'tirgan joyda kecha boshqa odam edi. Bugun esa sensan. Ertaga yana bir boshqa inson keladi. O'rningga keladigan kelajak avlod o'zidan oldingiga qarab iqtibos oladi. Shuni yodingdan chiqarma derdingiz. Ota, men shu o'g'itingizga e'tiqod bilan yashadim. Bir soniya bo'lsin so'zlaringizga xiyonat qilmadim. Otajon, onajon, mendan rozi bo'linglar.